لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، أمدة الأحكام كتاب دان درس مزدوم الترامس سابدا كتاب يتعلق لنا وبتاقي باب باب الشروط في البيع باي داقي شرط قويش حق داقي باب سابدا دا شرط قويش حق داقي باب كان قوله باب الشروط في البيع أي الأشياء التي يشترطها أحد المتعاقدين على الآخر savdo qiluvchilarni biri ikkinchi tarafga qo'yadigan shartlar haqida, ya'ni oluvchi sotuvchiga yoki sotuvchi oluvchiga o'ziga manfaat bo'ladigan bir shartni qo'yish haqidagi bob. Wal aslu fiha as-sihhatu. Aslida bu shartlarni qo'yish joiz. Li qawlihi sallallohu alayhi va sallam al-mu'minuna ala shurutihim. Chunki Nabi sallallohu alayhi va sallam nima dedilar? Mu'minlar o'zlari qo'ygan shartga ko'ra amal qilishadi dedilar. إلا شرطا أحل حراما أو حرم حلالا إلا شندي شرطي حرام حلال قسى يكي حلال حرام قسى بو إنه مستثنى ديلا. وأما شروط البيع فهي التي لا يصح إلا بها. أما بينين شرط لار بو شندي شرط لار كي باي سس صحيح بميدة درس بميدة. بنا شو يرد عذر مؤلف باب الشروط في البيع ددا باي داقي شرط لار ددا baydagi shartlar bilan bayning shartlarini farqi bor. Ya'ni shurutul bay'i bilan shurutun fil bay'ini farqi bor. Shurutul bay' ya'ni har bitta savdoni sahih, durust deyishligimiz uchun topilish kerak bo'lgan shartlar. Masalan, olmoqchi bo'lgan tovaris Alloh va Rasuli harom qilgan narsa bo'lmasligi kerak. O'zingizni mulkingiz bo'lish kerak yoki hakamida vakil bo'lgan bo'lishingiz kerak. Va hokazo. Va sotgan narsangizni ikkinchi tarafni qo'liga topshirishda imkoni bo'lish kerak, noaniq narsa bo'lmasligi kerak, ma'lum bo'lishi kerak va hokazo. Sotgan tovaringiz, mana bu narsalar hammasi savdoni sahih bo'lish shartlari. Hozir bab shurut fil bay deganda bu shartlarni bayon qilmoqchi emas. U shurutul bay, bayni sahih bo'lish shartlari. Mana bu hozir aytilgan nimalar. Ammo bu bobda bayda qo'yiladigan shartlar, ya'ni savdo qilib turib, masalan, men mashinamni sotaman, lekin shartim bor deydi masalan. Bir hafta foydalanaman, keyin beraman deydi. Yoki uyni sotaman, shartim shu uyda turib turaman bir oy, keyin bo'shatib beraman deydi. Va hokazo. Mana bu ikkala tarafni biri qo'yadigan shartlar. Yoki sotib olayotgan odam shart qo'yadi. Bo'pti, men shuni sotib olaman, shartim deydi, shuni uyga olib borib yetkazib berasan deydi masalan, olgan narsasini. Hozir ko'p joyda bor, masalan, ba'zi o'zini xizmat o'zidan bo'ladi, yetkazib berish, borib o'rnatib berish olgan narsangizni va hokazo. Mana bularni hammasi gohida o'zidan bo'ladi, shuni gohida bu shart bilan qo'yiladi. Aytmoqchi bo'lganimiz, bittagi savdodagi shartlardan maqsad shu oluvchi sotuvchi bir-biriga qo'yadigan shartlar. Aslida har qanday shartni qo'yish joiz, illo hadisda kelgandek halolni harom qilayotgan bo'lsa yoki haromni halol qilayotgan shart bo'lsa u joiz emas deyiladi. Va shurutul lati tuxalifu kitoballohi batila. Alloh taoloning kitobiga xilof bo'lgan shartlar botil. Bu qanaqa, ya'ni qachon Allohning kitobiga xilof deyiladi? Hiyallati tuhillu al-harom va tuharrimu al-halol. Haromni halol yoki halolni harom qiladigan shartlar bundan mustasno. Fa min zalika, shu shartlardan bittasi shartul valai li ghayril mu'tiq, ozod qilgan kishidan boshqasiga valo bo'lishini shart qilish. Fala yasih, bu shart sahih emas deyapti. Valo qisqacha endi tushuntiramiz, chunki keyingi kelayotgan hadis o'ziga muqaddima sifatida buni zikr qilyapti shayx Sa'diy. Valo degani nima? Valo bu quli bor bo'lgan kishi qulini ozod qiladigan bo'lsa, bu quliga katta yaxshilik qilgan bo'ladi. Quliga katta bir yaxshilik qilgan bo'ladi, chunki qullik qay darajada bir, masalan, xorlik yoki hokazo ekanligini buni qul bo'lganlar biladi. Endi bu shu qullikdan ozod qilish katta ne'mat. Ozod qilinish bilan kim agar o'zini qo'l ostidagi qulini ozod qilsa yoki birovni qulini olib sotib yuborib ozod qilsa, mana bu ozod qiluvchi kishi bilan ozod qilingan shaxsni orasida yaqinlik paydo bo'ladi. Xuddi nasabdagi yaqinlikdek. Aka uka, masalan, qarindoshlar bir biriga qanday nasabda yaqin bo'lsa, bir biriga mana shunaqa yaqinlik paydo bo'ladi. Bi sababi ni'matil mu'tiqi ala al-mu'taqdimis. O'sha nima qul ozod qilgan kishini
unga qilgan katta yaxshiligi sababli orada xuddi qarindoshlikdek bir yaqinlik paydo bo'lib qoladi. Mana bu valo deyiladi o'sha. Yaqinlik valo deyiladi. Endi shu buni ozod qiladigan bo'lsa, masalan, dunyodagi foydalardan, manfaatlardan albatta bu oxiratda katta ajr bor. Qul ozod qilganlarga Alloh uchun agar Allohning yuzini istab qul ozod qiladigan bo'lsa katta ajrlar va'da qilingan. Lekin dunyodagi foydalardan, dunyoda ham foydasi bor. Foydalardan biri nima? Mabodo o'sha qul, ozod qilingan qul erta kuni vafot etsa, uni yaqin qarindoshlari bo'lmasa, meros oladigan kim meros oladi? Yetti yot begona bo'lsa ham o'sha ozod qilgan kishi undan meros oladi ertaga. Meros olishga haqqi bo'lib qoladi. Shuning uchun meros sabablari faroizda nima deyiladi? 3 ta sababi bor merosni. Yo nasab bilan olinadi, qarindoshlik yoki nikoh bilan yoki valo bilan deydi. Valo sababli, lekin valo sababli mana bu 2 ta sabab topilmaganda oxirgi nima bu? Biron bir qarindoshingiz bo'lmasa, vafot etgan kishini biron bir yaqini bo'lmasa, keyin o'sha ozod qiluvchi oladi. Endi shu valoni sotsa bo'ladimi? Masalan, bir kishi qulni ozod qildi. Endi kimni mavlosi deyiladi? Bu qul mavlo deyiladi. Ya'ni ozod qilingan qul. Kimni mavlosi desa, ozod qilgan kishiga nisbat beriladi. Ha, falonchini mavlosi deyiladi. Endi falonchini mavlosi bo'lsa, erta kuni mabodo bu qul vafot etib, hech kim yo'q bo'lsa, merosni kim oladi? Men olaman masalan. O'sha ozod qilgan kishi oladi. Kim ozod qilgan bo'lsa, shu oladi. Endi shu valo haqqini sotsa bo'ladimi? Yo'q, sotib bo'lmaydi. Xuddi nasabni sotib bo'lmagandek. Ya'ni sizni bitta kishi sizni bitta o'zingiz nasabdan bo'lgan akangiz bo'lsa, shu nasabingizni sotib olsangiz bo'ladimi birovga? Ke faloncha pul ber, meni akam emas, seni akang bo'la qolsin. Bo'lmaydi bu nasab, bu nasab sotib bo'lmaydi. Xuddi shunday valoni ham sotib bo'lmaydi. Mana shu valo men ozod qildimmi? Bo'ldi, bu menga mavlo bo'lib qoladi. Ertaga vafot etsa men undan meros olaman. Lekin buni boshqa birovga sotib bo'lmaydi endi. Buni boshqa birovga sotib bo'lmaydi. Xo'p, sotish joiz emas ekan. Xuddi bu o'sha nasabga o'xshash yaqinlik paydo bo'lib qoladi. Uni endi sotib bo'lmaydi. Xuddi shunday bu yerda hozir shart deyapti-yu. Masalan, men bir kishidan qulini sotib olib ozod qilyapman-u, sotayotgan odam aytayaptiki, lekin valosi menga bo'lish sharti bilan sotaman deyapti. Bo'pti, sen buni sotib olib ozod qilib yubor deyapti. O'sha aslida valo kimga bo'ladi dedik? Kim ozod qilgan bo'lsa shunga. U ozod qilgan kishiga emasda, sotgan odam aytayaptiki, shu valo menga qolaveradi. Mabodo erta kuni o'lsa, uni merosi men olaman degan shart bilan sotaman desa. Mana bu shart endi Allohni o'sha nima kitobiga xilof bo'lgan shartlardan. Hozir hadisda asosan mana shu mavzu haqida gap ketadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam buni Alloh taolaning kitobiga zid shart ekanligini bayon qilib, innamal vala uliman a'taq valo ozod qilgan kishiga bo'ladi dedilar. Kim ozod qilsa o'shanga bo'ladi, ammo sotayotgan odam men sotaman, lekin shartim, bitta shartim bor, erta kuni vafot etsa valosi menga bo'ladi. Ya'ni uni merosini men olaman desa, bu botil bo'lgan o'sha shartlarga bitta misol bo'ladi. Demak, nima deyildi? Famin zalika o'sha botil bo'lgan shartlardan biri shartul vala li g'ayril mu'tiq, ozod qilgan kishidan boshqasiga valo bo'ladi deb shart qilish. Bu botil shart. Fala yasih, bu sahih bo'lmaydi. Kama li'annahu kama qala alayhi salatu vasalam, chunki Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, al vala luhmatun ka luhmatin nasab. Valo xuddi nasabdagi yaqinlik kabi bir yaqinlik. Nasabdagi aka u kabi bir qanday yaqin bo'lsa, shu valo sababli bir kishi qulini ozod qilsa, bu ikkalasini orasida shundagi yaqinlik paydo bo'ladi. U nasab sotib bo'lmagandek, nimani ham sotib bo'lmaydi, valoni ham sotib bo'lmaydi. Fa kama la yasihu bay'un nasabi wa hibatuhu wa nahwi zalik, xuddi nasabni sotish, uni hiba qilish joiz bo'lmagandek, fa la yasihu bay'ul wala wa la hibatuhu, valoni ham sotib bo'lmaydi, uni hiba qilib bo'lmaydi. Fa huwa lil mu'tiqi, u bo'ldi ozod qilgan kishiga bo'ladi. Faqat zikr zalik bi qawli fi hadis Aisha al-Ati, bu haqdagi hadisni mana bu Oysha onamizni hadisini zikr qiladi. Bu vaqt ostidagi birinchi hadis o'zi shurut fil bay, bayda qo'yiladigan shartlar ostida 3 ta hadis zikr qilgan shayx. Birinchi hadis Oysha onamizning hadislari. Ana Aisha radhiyallohu anha qala ja'atni bariratu fa qalat katabtu ahli ala 9 awaq fi kulli 'amin uqiya fa a'inini فقلت إن أحب أهلك أن أعدها لهم ويكون ولاؤك لي فعلت فذهبت بريرة إلى أهلها فقالت لهم فأبوا عليها فجاءت من عندهم ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس فقالت إني عرضت ذلك عليهم فأبوا إلا أن يكون لهم الولاء فسمع النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرت عائشة
النبي صلى الله عليه وسلم فقال خذيها واشترثي لهم الولاء فإنما الولاء لمن أعتق. ففعلت عائشة ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد فما بال رجال يشترطون شروطا ليست في كتاب الله، ما كان من شرط ليس في كتاب الله فهو باطل، وإن كان 100 شرط قضاء الله أحق وشرط الله أوثق، وإنما الولاء لمن أعتق. عائشة رضي الله عنها ذن واتقلنا ذا بريرة من قكلب ahlim bilan har yili bir o'qiyadan 9 o'qiya evaziga o'zimni ozod qilishga kelishdi, menga yordam bering dedi. Men agar ahling, ya'ni hojalaring ularga shunday sanab berishimni va valo meniki bo'lishini istashsa shunday qilaman dedim. Barira ahlining oldiga borib ularga aytganida bunga ko'nishmadi. U ularning huzuridan kelganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tirgan edilar. U men buni ularga taklif qildim. Ular valo o'zlariga bo'lishidan boshqasiga ko'nishmadi dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam buni eshitdilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallamga Oyisha aytib bergan edi. Shunda u zot uni ol va ularga valoni shart qil. Chunki valo faqat ozod qilganinikidir dedilar. Oyisha shunday qildi. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamlar orasida turib Allohga hamd va sano aytdilar. So'ngra amma ba'd odamlarga nima bo'ldiki Allohning kitobida bo'lmagan shartlarni qo'yishadi. Allohning kitobida bo'lmagan shart borki, garchi 100 ta shart bo'lsa ham, u botil dedilar. Allohning hukmi eng haqlidir, Allohning sharti eng ishonchli, valo faqat ozod qilganinikidir dedilar. Xo'p, valoni ozod qilish yoki muvolat tufayli hosil bo'ladigan hukmiy qarindoshlik debdi. Valo natijasida merosxo'rlik, xun to'lash, nikoh valiyligi kabi huquq va burchlar yuzaga keladi debdi. Xo'p, qarang, hozir mana bu hadisda Barira o'sha paytdagi bir cho'ri sahobiya ayolni nomi Barira bo'lgan. Buni o'zini hojalari bo'lgan, Oysha onamizni oldilariga kelib, shu yordam berishini talab qilgan. Ya'ni katabtu ahli ala tis'i awaqt deyapti. Ya'ni o'zimni hojalarim bilan 9 o'qiya evaziga o'zimni ozod qilishga kelishib oldim men deyapti. Har yili 1 ta o'qiyadan topib beraman deb nima qilgan? Kelishib olgan. O'qiyani miqdori keladi hozir sharhda. Xullas bir mablag'ni kelishib, o'sha mablag'ni 9 yilda bo'lib-bo'lib har yili olib kelib berib, 9 yildan keyin ozod bo'lishga kelishadi. Shunda Oysha onamizga kelib yordam so'raydi. O'sha ya'ni tezroq to'lab ozod bo'lib ketishlik uchun yordam so'rab keladi. Shunda Oysha onamiz aytadilarki, agar hojalaring istasa, men shuni 9 yil kutmasdan shunday sanab beraman-da, ozod qilaman, sotib olib turib ozod qilaman. Bo'ldi, lekin valo menga bo'ladi. Valo menga bo'ladi. Chunki agar qarang hojasi kelishsa quli bilan kelishib, masalan 1 yilda yo 2 yilda har oyda munchadan olib kelib berib, keyin ozod bo'lasan deb kelishsa va haqiqatda shuni olib kelib bersa, o'sha muddatdan keyin olib kelib bersa, valo kimga bo'ladi? O'sha kitobat qilgan egasiga bo'ladi. Lekin bu yerda Oysha onamiz o'sha kitobatni haqqini to'lash bobidan emas, men sotib olgan bo'lay. Ya'ni shu pulni 9 yilda sen bo'lib-bo'lib bermadi. Men shularga nima bir yo'la berib qo'ya qolaman hammasini. O'sha 9 yilda kelishilgan, o'sha 9 o'qiyani bir yo'la berib qo'ya qolaman, lekin valo menga bo'ladi, chunki sotib olgan odam bo'lyapti. Sotib olib qo'ya qolyapti. Shunga agar shu shartga ko'nishsa, valo menga bo'lish sharti bilan men boyagi pulini to'lab beraman dedi. Shunda Barira borib o'zini hojalariga bu gapni aytsa, ular ko'nishmaydi. Yo'q, illoki valo bizga bo'lsagina mayli deydi. Bo'lmasa yo'q deb ko'nishmaydi. Shunda bu narsani Oysha onamiz Rasulullohga yetkazadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni ol va ularga valoni shart qilaver dedi. Mayli, valo sizlarga bo'la qolsin deb olaver dedi Barirani. Baribir valo kimga? Ozod qilgan odamga. Ozod qilgan sen bo'lasan, valo senga qilaveradi. Ular bizga bo'lsin degan shartni qo'ysa ham, bo'pti sizlarga bo'la qolsin deb olavergan, nima qilgan? Ozod qilaver dedilar. Keyin chiqib odamlarga bu bo'lgan masalan xato ishni bayon qilib, odamlarga nima bo'ldiki Allohning kitobida bo'lmagan shartlarni qo'yishadi. Allohning kitobida bo'lmagan yoki Allohning kitobida bo'lmagan degan bu yerda shu Allohning kitobiga zid bo'lgan shart, agarki 100 ta shart bo'lsa ham, u botil deyilyapti. 100 ta shart qo'yib, ta'kidlab qayta-qayta nima qilgan bo'lsangiz ham, madom shariatga zid bo'lsa bu botil deb keyin so'zlarini davomida aytadilarki, Allohning hukmi eng haqli, Allohning sharti eng ishonchli. Ular ham shart qo'ydi deyapti. Xo'p, Allohning sharti undan ko'ra ishonchliroq deyiladi. Va valo innama alvala liman a'taq, faqat ozod qilganniki bo'ladi deb xutba qiladilar. Mana shu hadis.
Bu ham shu savdoda shart qo'yishga taalluqli bo'lgan eng muhim hadislardan bittasi. Shayx Sa'di mana bu hadis sharhida aytadilarki, qabluhu fi hadisi Aisha ja'atni bayira fa qalat katabtu ahli ay annaha ishtarat nafsaha minhum ala tisqi awaq. Shu hojalarim bilan, ahlim bilan kitobat qildim degani, shu o'zini ozod qilishga kelishib olishga aytiladi. Ma'lum bir mablag'ni olib kelib beraman, bo'lib-bo'lib meni ozod qilasiz deb o'zini hojasidan sotib olish. Ya'ni bu kitobat, buni mukotab bo'lgan qul deyiladi. Oddiy quldan farqi nima? Oddiy qul bo'ldi, hojasini qul ostida, hojasi nima ish bersa shuni qiladi. Lekin mukotab bo'lgan qulchi hojasi bilan kelishib oladi. Masalan, bir yilda sizga masalan 12 ming olib kelib beraman, har oyda 1000 so'mdan olib kelib beraman deydi. 12 mingni olib kelib bergandan keyin meni ozod qilasiz deb kelishib oladi. U mukotab bo'lgandan keyin unga nima qo'yib beradi? Ya'ni pul topishga qo'yib beradi. Bo'ldi, sen u ishni qil, bu ishni qil deb buyurmaydi. Mukotab bo'lgandan keyin borib bilganini qilib, borib pul topib keladi u. Xolasa turadgorlik qiladi, xolasa tijorat qiladi, xolasa nima qilsa qilsin, xolasa o'sha 1000 so'mni topib keladi. Har oyda 1000 so'mni topib keladi. Qachon shu 12 mingni to'liq to'lasa, u ozod bo'ladi. Mabodo 11 oy 1000 dan to'lab, 12-chi oy to'lay olmay qolsa, qaytib qul bo'lib qolaveradi. Al-mukatabu abdun ma baqiya alayhi dirham deyiladi. Mukatab, modomki zimmasida bir dirham bo'lsa ham hali to'lamagan puli bor ekan, u qul bo'lib qolaveradi. Qul bo'lib qolaveradi. O'zi usiz ham. Qul paytda egasi bilan kelishmasa, borib shu ishni qilib kelsa qilish kerakmi? Qilish kerak o'zi baribir. Ya'ni voy, bu 11 yillik nimasi nima bo'ldi demang? 11 yillik mehnati o'zi usiz ham, masalan, shu ishni qil desa, borib tijorat qil desa yoki duradgorlik qil desa qilish kerak. Olib kelib hojasiga o'sha pulni ishlab topshirib berish kerak, chunki u hojasini quli, qul bo'lgandan keyin buni qilish kerak edi. Lekin bu yerda aytganimizdek, mukotaba o'sha egasi bilan o'zini ozod qilishga kelishib olgan, ma'lum bir mablag' evaziga kelishib olgan qulga aytiladi. Bu yerda shu bariro kelishib olgan bo'ladi. Shuni endi yordam berish uchun oshxonamizga kelib yordam bering deb kelgan bo'ladi. Demak, 9 o'qiya beraman degan. O'qiya deganimiz qancha? Bir o'qiya 40 dirham. Bir o'qiya 40 dirham. Va tis'ul awaqi, shunda 9 o'qiya qancha bo'ladi? 9 ni 40 ga ko'paytirsangiz 360 dirham bo'lyapti. 360 dirham bo'lyapti. To'g'ri, 360 dirham qanchaga to'g'ri keladi? O'sha paytda nima, taqriban aytishlik uchun bitta qo'y 10 dirham bo'lgan. Bitta qo'y 10 dirham bo'lgan. Shunda 360 ta nimaga? Dirhamga qancha qo'y? 36 ta qo'y olib kelib berish kerak, ha? 36 dinor bo'lgan. Shuda 36 dinor, 36 ta qo'y. O'sha paytda 36 ta qo'y berilgan shu pulga. Demak, shuni har yili bitta o'qiyadan olib kelib beraman. Ya'ni 4 ta qo'yni pulini ishlab topib kelib beraman har yili. Endi bu 9 yilga cho'ziladi endi. Shuna deb kelishib olgan bo'lgan. Shuni endi yordam bering deb keladi Oysha onamizning oldlariga. Wal uqiyatu 40 dirhaman deyapti. Demak, uqiya 40 dirham. Indana qadru 5 aryulin illa thulusan deyapti. Bizning nazimizda deb endi hozir Saudiyadagi o'sha riyolni aytibdi. O'sha paytdagi riyolda salkam 5 riyolga to'g'ri keladi deyapti. Illa thulus. Ya'ni 5 riyolga yaqin deyapti. Va qawluha fi kulli amin uqiya, har yili bir uqiyadan beraman degan. Ay annaha muajjala 9 sinin, ya'ni 9 yilda bo'lib beraman deb kelishgan bo'lgan. Va la yumkin an taqa'a al-kitabatu illa muajjalatan, o'zi kitobat, ya'ni mukotaba kelishuvi, kitobat kelishuvi qul bilan hojasining orasida o'zi shu nima bo'ladi? Naqd bo'lmaydi hech qachon. Doim nasiya bo'ladi o'zi. Illa muajjala, bu naqd bo'lishi tasavvur qilinmaydi o'zi deyapti. Nimaga? Li anna ar-raqiqa waqt al-aqd la yamliku shay'an. Chunki kelishuv paytida u hojasini quli, hojasini quli bo'lgandan keyin men sizga shuncha olib kelib berib, masalan, o'sha 360 dirham degan bo'lsa hadisda 360 dirham olib kelib berib, o'zimni ozod qilaman desa, u paytda hech narsaga molik emas u. Demak, illoki o'z-o'zidan qaysidir muddat belgilanadi, shu muddat ichida olib kelib ber deyiladi. U nasiya bo'ladi. Nasiya bo'lmay iloji yo'q. Chunki hozir to'lab beradigan puli bor desangiz, u kelishuv paytida bank uni quli bo'lgandan keyin qo'ldagi narsa ham hojasini emas hisoblanadi. Puli hisoblanadi. قولها ان احب اهلك ان اعدها لهم ما يكون ولاؤك لي فعلته. Shunda oyshonamiz nima deydi? Agar hojalaring istasa, ularga men bir yo'la to'lab beraman, shu 360 o'qiyani birdaniga beraman. Lekin valoying menga bo'ladi. Fa'altu, agar shuni xop desa, ko'nissa men shu ishni qilaman dedilar. Va kanal valao haliyan indahum fi zalika alvaqt. O'sha paytda ham valo qimmat bo'lgan. Valo qimmat bo'lgan deyapti. Li'annahu yantasibu ila mawalihi va yansuruhum va yabruhum, chunki bu aytayapmizku, kimni mavlosi bo'lsa bu qul,
ertaga kuni ozod bo'lib kimni mavlosi bo'lsa, o'sha ozod qilganlarning mavlosi deb aytiladi. Bu mavlo ularga odatda nisbat beriladi. Falonchilarning mavlosi deyiladi. Falonchining mavlosi deyiladi. Ularga nusrat beradi, yaxshilik qiladi va hokazo. Rubbama mata fawarithu. Ertaga kuni o'lsa, yaqinim bo'lmasa meros olishadi undan. Ila g'oyri zalikim bo'lmasa undan boshqa yana nimalar bor, foydalari bor. Va lihada lamma raja'athum abaw. Shuning uchun ya'ni demak, valoyam o'ziga yarasha qimmat bo'lgandan keyin borib hojalarga aytgandan keyin bariro abaw bosh tortishadi. Va istahabbu ta'khira thaman 9 sinin deydi qarang. O'sha 360 uqiya kelishilgan 9 uqiya 360 dirhamni naqd olishdi o'rniga kechiktirib 9 yilda bo'lsa ham mayli olishga rozimiz, lekin valo bizga bo'ladi deb turib oldi. Hozir oshana ham shunday qisana bermoqchi, lekin valo qo'ldan chiqib ketmasligi uchun yo'q, 9 yilda bersa bersin, lekin valo bizga bo'ladi deb turib oldi bular. Valo bizga bo'ladi deb turib oldi. Va yakunur vala ulahum ala ta'jilihi deyd. Ya'ni istahabbu ta'khira thaman ala ta'jilihi deyapti. Naqd to'lashni o'rniga kechiktirishda afzal deb bilishdi. Hozir chunki oyshanamizga imkonni bersa, valoni oyshanamizga bo'la qolsin desa, naqd oladi o'sha 360 ni. Hozir oladi 9 yil kutmasdan. Lekin kechiktirib bo'lsa ham biz buni 9 yilda bo'lsa ham olaylik shu 360, lekin valo bizga bo'lsin deb turib olishdi ular. Va yakunul valo li g'ayrihim. Bu endi qachon bo'ladi? G'oliban masalan ko'zi yetsa, hozir bu qul ozod bo'lgandan keyin ishlab o'zini o'zi eplab ketib yaxshigina pul topadi. Ertaga kuni o'lsa shunda meros olaman, yaxshigina meros olaman deb nima qilsa, umid qilsa, o'shan illoki valoni qo'limdan chiqarmaydi deydi. Valo menga bo'la qolsin deydi. Shu paytlarda masalan nima qilmaydi? Birovga sotqisi kelmaydi yoki valo birovga o'tib ketgisi kelmaydi masalan va hokazo. Fa akhbarata Aisha an-nabiy sallallohu alayhi wasallam fa qala khudiha. Oysha onamiz buni Rasulullohga xabar berganlaridan keyin Rasululloh aytadilarki, sallallohu alayhi wasallam khudiha. Sen olavergan, sotib olavergan deydi valilarni. Ashtariti lahum al-wala, wala ularga bo'lishini shart qilavermaydi dedi. Xo'p, valo sizlarga bo'ladi mayli deb sotib olaver dedilar. Fa innamal wala'u liman a'taq, bir valo ozod qilganga bo'ladi. Sen olaver, bab o'zingga bo'ladi valo deyapti. Ay annal wala'a laki, ya'ni valo senga bo'ladi. Sawa'un sharattihi lahum aw la. Xo'p, ularga shart paytida, savdo paytida ularga shart qilinganmi, yo'qmi, undan qat'iy nazar ozod qilganniki bo'ladi, deyaptilar. Fa zohir wallahu a'lam annahum qad alimu anna hada ash-shart la yasihhu. Endi hozir mana shu yerda ulamolar juda ham ko'p ixtilof qilishgan. Ashtariti lahumul wala jumlasida. Ya'ni xudiha deyapti, hozir bariron borib sotib olaver. Lekin nima? Shartni mayli, ular bizga valo bo'ladi degan shartni bilan bo'lsa ham sotib olaver deyaptilar. Xo'p, unda bu aldash bo'lib qolmaydimi? Degan nima savol tug'iladi. Hozir qarang, qulni sotib olyapti-da. Mabodo o'lsa yoki umuman valosi menga bo'ladi, o'lsa o'zim meros olaman deb shartni qo'yapti. Ha, bo'pti deb shartga ko'nib sotib olyapti. U shartsiz bermaydi masalan. Shu shartni qo'yib keyin sotyapti. Siz sotib olyapsiz-da, indamay ha bo'pti deb shartga ko'nib sotib olyapsiz-da, keyin valo sizniki bo'lib qolyapti. Mana bu qanday tushuniladi bu? Ularni aldash bo'lib qolmaydimi deilsa, shuning uchun ulamolar shu yerda har xil javoblarni berishgan. Bittagi vashtariti lahumul wala ba'zi rivoyatlarda kelmagan, bu zaif deganlar bor. Lekin to'g'rirog'i bu aksar robiylar rivoyat qilgan, bu zaif emas. Bu javob masalan to'g'ri emas. Ba'zilar bittagi lahumdagi lom nima ala ma'nosida dedi. Ya'ni xudiha va ishtariti alayhimul valadid. Bo'pti, olaver, lekin valo menga bo'ladi. Ya'ni ularni foydasiga emas, ularni ziyoniga bo'ladi. Ya'ni valo menga bo'ladi deb shart qilib olgan degan ma'noda dedi. Xuddi va in asatum falaha. Ya'ni va in asatum fa alayha bo'lish kerak. Lekin lom gohida ala ma'nosida keladi dedi. O'sha bobdan dedi. Innamal wala, ya'ni bu yerda ishtariti lahumul wala alayhimul wala dedi. Ba'zilar bo'lsa, yo'q, ishtariti lahumul wala o'zini bobida dedi. Bo'pti, sizlarga bo'la qolsin deb olaver dedi. Lekin baribir senga bo'ladi dedi. Bu qachon? Buni shayx aytgandek, shayx al-islom shuni vallohu alam rojih degan, shayx Sa'di ham shuni aytibdi. Va zohir annahum qad alimu anna hada ash-shart la yasih. Ular barira ahli, barirani hojalari bu shart to'g'ri emasligini bilib bo'ldi. Chunki ancha bordi, keldi, uni xabari yetdi va hokazo, ya'ni barira onamiz birinchi oshanamizga keldi, keyin bor narsani hojasiga yetkizdi, keyin yana aytuvdi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu shart masalan xatoligi aytildi va hokazo. Demak, ular bu shartni botilligini bilib turib, illoki shariatga zid nima ravishda yo'q, valo bizga bo'ladi deb turib olishdi.
Endi modomiki shariatni shart bu shartni sahih emasligini bilishadimi? Lekin hamalahum ala zalika tamaa deyapti. Lekin bu shartni qo'yishga illoki shu shartni qo'yishda masalan davom etishda ularni nima ta'ma qilish shu narsaga undadi. Shu erta kuni balosi bizga bir nimadir umid qilyapti, shu ta'ma qilish ularni undadi shu narsaga. Faqosada Rasululloh sallam tahdidahum va ta'dibahum. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ularni bir nima ta'zirini bermoqchi bo'ldi, odob berib qo'ymoqchi bo'ldi deyapti. Va illa falau lam ya'lamu bizalik. Agar ki mana shu shart sahih emasligini bilmagan bo'lganlarida lam yag'urrahum. Ularni aldamasdi. Va bu shart sizlarga balo bo'ladi deb turib, olib turib, yo, balo meniki bo'ldi deb aldamagan bo'lardi deyapti. Va hashahum min zalik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday qilishlikdan yiroq bo'lgan zot, ya'ni bunday qilish mumkin emas deyapti. Tushunarlimi? Demak, har xil javob berishga harakat qilib, shu javoblarning bittasi mana shu. Ular bilib turib, botilligini bilib turib qo'yganmi? Modam bilib turibdimi? Ha, bo'pti, shart senga bo'la qolsin deb olsangiz, bo'ldi, u shart botil ekan deb qo'yasiz, bo'ldi, shu bilan go'yo shartsiz sotib olgandek bo'lib qolaverasiz. Bu kimning haqqida? Shartni botilligini bilib turib muomala qilgan kishining haqqida. قولها فحمد الله ثم قام في الناس ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس وكانت هذه عادته صلى الله عليه وسلم انه اذا وقع امر خاص بين للعموم ولم يخص طلبا للستر على من فعل ذلك الفعل ذيبت كي النبي صلى الله عليه وسلم odamlar orasida turib ma balu rijal deb boshladilar odamlarga nima bo'ldi ki deb ommatan qilib xitob qildilar ayni o'sha barirani hojalarga nima bo'ldi deb nomma-nom aytmadilar balki umumiy tarzda odamlarga nima bo'ldi deb xutba qildilar. Bu Rasulullohning odatlari bo'lgan. Agar xos bir ish sodir bo'lsa, ya'ni ma'lum bir xos kishilardan, muayyan kishilardan bir ish voqei bo'lsa, uni ommaga bayon qilib, o'sha xos kishi valam yahussa degan, o'sha xos kishini o'zini xoslab, sen qilding demasdilar. Nimaga? Talaban li sitri ala man fa'ala zalik, shu ishni qilgan odamni satr qilish bobidan. Satr qilish bobidan va berayotgan nasihatingizni ham nima qilish bo'ladi? Qabul qilishi oson bo'ladi. Ammo sharmanda qilib tur o'rningdan, senmiding deb turib masalan, hammani oldida izza qilib uni sharmanda qilsa, aslo qaysarlik qilib nima qilmaslikka olib boradi bu, qabul qilmaslikka. Qawluha fa hamidallohu wa athna alayh. Wa kanat hadhihi 'adatuhu fi jami'i khutabihi. Allohga hamd aytib, Allohga hamdu sano aytib xutbasini boshladilar. Bu hamma xutbalaridagi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odatlari edi, hamdu sano bilan boshlash. البدأت بحمد الله والثناء عليه ثم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم حمد صنع ذلك رسول الله كصلوات آية البشر ثم قال أما بعد وهذه يؤتى بها للانتقال من أسلوب إلى آخر أما بعد تبقى تشليك بو برأسلوب تان باشا أسلوب كوتش يعني الله حمد صنع ذلك أصل مقصد كوتش شن شلت الذي ينسوس أما بعد قوله ما بال رجال نشتريتون شروطا إلى آخره يعني عدم نرجع نبول ديك أولر الله نكتاب ده ya xaloh bo'lgan shartlarni qo'yishyapti. Ay annaha shurutun tukhalifu amrallohi ta'ala. Allohni buyrug'iga xaloh bo'lgan shartlarni qo'yishyapti. Va hiyallati tuhillu ma harram aw tuharrimu ma ahalla. Ya'ni bu qanday shartlar? Haromni halol yoki halolni harom qilgan shartlar deyapti. E'tibor bering. Hadisda lafzi nima deyapti? Odamlarga nima bo'ldiki, ishtaritun shurutun laysat fi kitobilloh. Allohning kitobida bo'lmagan shartni qo'yishyapti dedi. Demak, Allohning kitobida bo'lmagan shartni munkar ish deb bilyapti. Xo'p, hozir biz savdoda qo'ymoqchi bo'lgan shartimizni Allohning kitobida bormi, yo'qmi, ko'rib chiqib, bor bo'lsa keyin qo'yishimiz kerakmi? Ya'ni hozir siz masalan deylik, nimadir sotib oldingiz, kattaroq bir masalan, olib borib o'rnatish bir xarajat talab qiladigan bir narsa sotib oldingizda, sotib olgan odamga shartim dedingiz, olib borib qo'yasiz dedingiz. Olib borib o'rnatib berasan dedingiz. Men tushunmayman bu narsani, o'zing olib borib o'rnatib qo'yib berasan dedingiz. Xo'p, shu narsani shart qo'ymoqchisiz. Savdo paytida qo'yayotgan mana bu shartingiz, Qur'on sunnatni qidirib chiqib, bor bo'lsa keyin qo'yishingiz kerak, bo'lmasa yo'q deyiladimi? Chunki hadis nima deyapti? Allohning kitobida bo'lmagan shartni nega qo'yyapti? Odamlarga nima bo'ldi? Allohning kitobida bo'lmagan shartni qo'yyapti deyapti. Xo'p, shu shart ochiq qo'yish joizligi Allohning kitobida kelganmi? Yo'q, ayni shu shart kelmagan. Yoki o'tin olyapsiz birovdan, yorib berasan degan shart bilan oldingiz. O'tinni yorasan, keyin olib borib taxlab berasan dedingiz, yana ikkinchi shartni ham qo'ydingiz. Xo'p, shu o'tinni olgan odam yorishlikni shart qilsa bo'ladi degan oyat bormi? Yoki hadis bormi? Yo'q, bitta hadisda nima deyapti? Allohning kitobida bo'lmagan shartni nima odamlarga nima bo'ldiki, Allohning kitobida yo'q bo'lgan shartni qo'yyapti deyapti. Mana shu yo'q bo'lgan degan jumlani qanday tushunamiz? Allohning kitobiga zid bo'lgan shartni qo'yyapti deb tushunamiz.
shunga ko'ra qo'ymoqchi bo'lgan shartingiz Qur'on sunnatda bor bo'lishi shart qilinmaydi. Qur'on sunnatga zid bo'lmasa bo'ldi. Tushunaligan? Shuning uchun shayx nima deb sharhladi? Ay annaha shurutun tukhalifu amrulloh dedi. Allohning amriga zid bo'lgan shart deb tafsir qilyapti. Ayni Allohning kitobida ayni shu qo'ymoqchi bo'lgan shartingiz bo'lish kerak degani emas. Allohning kitobiga zid bo'lmaslik kerak. Ya'ni gohida shu shart bayon qilinmagan, lekin qo'yilgan shartda Qur'on sunnati biror joyda shu shartni qo'ymaydi degan joyi ham yo'q. Ya'ni shariatga zid joyi ham yo'q. Mana bu nima emas, ammo yo'q. Masalan, birovni ishga olyapsiz ijaraga, bo'pti olaman dedingiz, nauzubillah masalan, bu musulmon kishida tasavvur qilinmaydi g'oliban, lekin musulmon kishi bu g'oliban boshqalarda tasavvur qilinadi, ishchi olyatib turib, namoz paytlarida namoz o'qimaysan degan shart bilan olsa. Ekiz jamoatga chiqmaysan degan shart bilan olsa, roza payti roza tutmaysan degan shart bilan olsa, shundagina olaman, bo'lmasa yo'q desa ishga. Mana bu qo'yilgan shart Allohning kitobiga zid bo'lgan shart mana bu endi. Bu Allohning kitobiga zid bo'lgan shart deymiz. Va hokazo. Ya'ni ammo bir shart qo'yyapsiz, u ayni o'sha kitob nima? Ayni o'sha shart Allohning kitobida yo'q, lekin zid ham emas, shariat qaytargan shart emas. Muammo yo'q, uni qo'yaverasiz. Buni ostiga tushmaydi. Summa qol ma kana min shartin laysa fi demak asosiy bu yerda Alloh harom qilgan narsani halol qilib beryapti yoki halolini harom qilib berayotgan bo'lsa mana bu bo'lmaydi. Mana bu bo'lmaydi. Ya'ni masalan hozir bo'pti men seni uyingda ishlayman deyapti o'zi alkash faqat ish haqimni aroq berasan deyapti. Masalan. U halol qilgan Alloh harom qilgan narsani halol qilib olishni shart qilyapti o'ziga. Shuni berasan deb turibdi. Mana bu shart botil shart deymiz. Ya'ni o'sha Allohning kitobiga zid bo'lgan shart deymiz va hokazo. Summa qala man kana min shartin ma kana min shartin laysa fi kitobilloh fa huwa batil. Allohning kitobida bo'lmagan shart bu botil shart deyilyapti ila oxirihi hada ammun li jami'i shurut al mukhalifa li kitobilloh. Allohning kitobiga xilof bo'lgan har qanday shartni o'z ichiga oladi. Walau balagat ma balagat deyapti. Agarki qancha shart bo'lishidan qat'i nazar. لأن هذا كلام عام چونكي بو عام عمومي بر سوز فإن النكرة إذا وردت في سياق الشرط أو النفي أو النهي ونحو ذلك مما ذكره الأصوليون من سياق العموم فهي عامة ديبت چونكي نكرة شرط نفي نهي سياق دا كسا يوكي شنك أخشاش أصولي لا ذكر خلقان غير سياق لارد كسا وعموم نفادة قلاد ولا سيما إذا دخلت عليها من الزائدة عين خسا من حرف كسا من حرف ziyoda qilinsa vallati hiya li tansis al umum degani umumni ifoda qilishda nasb nasga aylanadi zohir emas nasb bo'lib qoladi ay annahu nasun fil umum tushundingizmi min qani bu yerda ma kana min shartin laysa fi kitobilloh dedi ma kana min shart ya'ni qanaqa shart bo'lmasin Allohning kitobiga zid bo'lsa bu botil deyildi. Qanaqa shart bo'lishidan qat'i nazar. Mana shu om umumni bildiradi deyapti. Shu yerdagi ma ya'ni nima? Shart siyoqida kelyapti. Nima? Shart kalimasi. Ma kana min shartindagi shart nima siyoqida kelyapti? Yo'q, nafiy emas bitta. O'sha shart ma'nosida kelyapti. Ya'ni shu allazi ma'nosida. Ya'ni mavsulada min hozir umumni ta'kid qiladi. Hozir shuni aytyaptiki mana shu siyohda kelayotgan shart kalimasi demak hamma shartlarni o'z ichiga oladi. Allohning kitobiga zid bo'lgan har qanday shartni o'z ichiga oladi. Umumni ifoda qilyapti. Ayniqsa bu yerda min kiryapti oldiga. Ma kana shartun deb qo'ymadi. Ma kana min shartin deb nima? Min kirdi. Agar o'zi min bo'lsa bo'lmasa minni olib tashlasangiz ham ma kana shartun deb kelgan bo'lganda ham nimani umumni ifoda qilardi. Lekin hamma afrodlarni o'z ichiga olishda zohir bo'ladi. Zohir bo'ladi. Umumni o'zini ostidagi afrodlarni jamlab olishligi, hamma shartlarni qamrab olishligi bu zohir bo'lib qoladi. Ya'ni ba'zi shartlar kimga qorish ehtimoli ham bor. Lekin min kirsa nassun fil umum degani shu hamma shartlarni o'z ichiga oladi, hech qanaqa boshqa ehtimol qolmaydi. Ba'zi afrodlar kimga qorishligi ehtimoli qolmaydi. Bu nass bo'lib qoladi. Tushunarlimi? خد مثلا وما من اله الا الله deyildi. وما من اله الا الله o'zi وما اله الا الله desa masalan. وما اله الا الله desa minsiz. Bo'ldi shuni o'zi ham umum ifoda qiladi lekin min yana yanada ta'kidlaydi uni. Min kiradigan bo'lsa. Bu yerda shu ta'kidlayapti. U qanaqa shart bo'lishidan qat'i nazar
bu batıl deyapti. Va qila duhuluha zahirun fi. Ba'zi ulamolar yo, minni kirishligi bilan nas bo'lib qolmaydi. Umum, balki zahir bo'yicha qolaveradi. Va nas la yahtamilu ghayra ma'nahu alladhi wudi'a lahu. Nas esa shu o'zi qo'yilgan ma'nodan boshqasi ehtimoli bo'lmaydi. Bi xilofi zahir, amma zahir esa fa huwa yahtamiluhu va ghayrahu. Shu zahirni ham boshqa ma'noni ham ehtimoli bor deyapti. Xullas, ya'ni min kirishi bilan umum zohirga dalolat qilishlikdan nasga aylanib qoladimi yo'qmi? Aksar ulamolarda nasga aylanadi deydi. Min nasga aylanadi deydi. Va qila ba'zi ulamolar yo zohir bo'yicha qoladi deydi. Lekin to'g'rirog'i bu o'sha aytganimizdek min kirishi bilan nas bo'ladi. Fa nasun fil umum. Qawluhu qada'ullohi ahq. Ay annahu ahq min qada'i kulli wahidin. Buni mabodo bu jumladan tushunmagan kishi keyingisiga o'tib ketaversin. Ya'ni bu nimada amir ruha kama ja'at deymiz. Usul fiqh o'qigan paytda yoki o'sha usul fiqhda keyingi kitoblarda keladi kengroq, o'shanda inshaalloh tushunarli bo'lib ketadi. Ya'ni ilmlar bir-biriga bog'liq. Gohida masalan ba'zi jumlalarni o'qib tushunmay qolsanglar, bu kitobni yopib qo'yib, bo'lmasa ekan deb yig'ishtirib ketib bo'lmaslik kerak. Qawluhu qada'ullohi ahqqu ay annahu ahqqu min qada'i kulli wahidin va bihadha lam yuqayyidhu li'ummadiyat. Allohning hukmi haqliroq dedi. Har qanday kishining hukmidan. Shuning uchun qada'ullohi ahqqu min qada'i fulan deb kimnidir cheklab o'tirmadi. Har qanday Allohdan boshqaning hukmidan Allohning hukmi nimaroq haqliroq. O'sha cheklab o'tirmadi, ya'ni ismi tafzilda ikki taraf bo'ladi-yu. Shu ikkinchi taraf zikr qilib o'tirilmadi bu yerda nimaga? Li umma umumni ifoda qilish uchun. Masalan Allohu akbar deymiz. Nimadan katta? Hamma narsadan katta. Shuning uchun masalan Allohu akbar falon narsadan demaysiz-da, hamma narsadan. Shuning uchun aytib o'tirilmaydi, ikkinchi taraf aytib o'tirilmaydi. Lekin falonchi falonchidan ko'ra ilmliroq yoki falonchi falonchidan ko'ra kattaroq yoshi jihatdan desangiz, g'olban kimnidir kimgadir nisbatan aytasiz. Falonchi falonchidan kattaroq yoki ilmliroq deysiz. Bu yerda o'zi Allohning sharti haqliroq kimni shartidan yoki Allohning o'sha hukmi haqliroq kimni hukmidan? Har qanday kishining hukmidan. Shuning uchun aytib o'tirmadi, o'sha kimning hukmidan haqliroq ekanligi aytib o'tirilmadi. Li umma hammani o'z ichiga olishlik uchun har qanday kishining hukmidan Allohning hukmi haqliroq degani. Va shartullohi awsaq ay annahu awsaqu min shurutil xalq. Bu ham o'sha gohida mutaallaqni mahzuf hazf qilish ham umumni ifoda qiladi. Mutaallaqni hazf qilish ham umumni ifoda qiladi. Masalan, jannatdagilarga berilgan ne'matda shu azvajum mutahhara deyildimi? Poklangan ayollar deyildi. Xo'p, nimadan poklangan u? Aytilmadi deydi. Aytilmagandiki har qanday dunyodagi siz ayolingizdan aziyat chekkan har qanday yomon xulqdan poklangan bo'ladi. U yomon xulqmi yoki boshqami mutahhar bo'ladi. Hammasini o'z ichiga olish uchun zikr qilinmadi deyiladi. U jannatda bo'ladi, ya'ni bekami ko'z bir ayolni nima qilish o'sha jannatda bo'ladi, mutahhar bo'lgani. Dunyoda o'sha payg'ambar sollam aytgandek nima qish qavrg'adan nima qilingan? Yashayman desa shu qish qavrg'a bilan yashaysiz, to'g'rilayman desa sindirasiz, ayolsiz qolasiz. Shu sabr qilib yashaladi. Men o'sha mutahhara deganini aytmoqchiman-ki, umumni ifoda qiladi. Nimadan poklanganligi aytilmasligi dunyodagi o'sha bo'ladigan uzrlardan ham pok degani, u narsa jannatda bo'lmaydi degani va har xil bo'lsa dunyoda bo'ladigan ellarga yoqmaydigan xulqlardan ham pok degani va hokazo hammasini o'z ichiga olish uchun aytilmadi deyishadi. Ashartullohi awsaq ay annahu awsaqu min shurutil xalqi. فيجب الوفاء به الله نين شرط شانش ليراق شنجة كرة وفاق لشواجب بولاد وعدم مخالفته ونجة خلاف قمص لكري بولاد وقوله إنما الولاء لمن أعتق ولا أزاد خيان نكد ديلد أن من تسبب للعتق فله الولاء كم برقلنا أزاد بوكي تشيك سبب بوسا ولا شنجة بولاد يعني كم برقلنا أزاد بوشيك سبب بوسا ولا شنجة بولاد إند بو سبب حرخ اليولا بلان بولاد bayon qiladi. Savaun ataqa alayhi. Xoh siz sotib olgan paytda sotib olganligingiz uchun ozod bo'lib ketgan bo'lsa, kashiroi zi rahimihi al-muharram deyapti. Masalan, bu nima demoqchi? Hozir qul ozod qilishlikda shunday narsa borki, agar o'zingizni, yaqiningizni sotib olsa deyishadi. Masalan, kishi o'zini yaqinini sotib olsa, bu uni ozod qilib o'tirishiga bog'liq bo'lmaydi. Sizning mulkingizga o'tishi bilan o'z-o'zidan ozod bo'lib ketadi. Avtomatik deb qo'yamizmi? Ozod bo'lib ketadi. Masalan, bir kishi otasini qul holatda masalan topib sotib oldi deylik. Uni sotib olgandan keyin hech qachon ota bu farzand qo'lida qul bo'lmaydi.
yoki ota farzandini qul holatda topib sotib oldi deylik. Mana bu nima bo'lmaydi? Bo'ldi, men xohlasam qul qilib ishlatib beraman, xohlasam ozod qilaman emas. O'zi sotib olishingiz bilan o'z-o'zidan nima bo'lib ketadi? Ozod bo'lib ketadi. Mana shu yo'l bilan bo'lsa ham uni ozod bo'lishiga sababchi bo'lsangiz, shu hukmini bilmadingiz deylik. Masalan, aka ukasini yoki o'sha yaqinini sotib olib, o'ziga nima sotib olgan paytda ozod bo'lib ketadigan o'ziga yaqin bo'lgan kishini sotib oldi. Lekin qul qilib ishlataman deb o'yladi, qarasa ozod bo'lib ketargan shariat hukmida. Ozod bo'lib ketdi. Bilmayapman men dedi. Uni masalan ozod qilish niyatida ham bo'lmasa, o'z-o'zidan ozod bo'lgan bo'ladi. Shunda ham ba'bu alo kimniki bo'ladi, o'sha kishiniki bo'ladi. Chunki sababchi bo'lgan shu. Tushunalga va kattamsili bi abdihi va nahvi zalik deyapti. Yoki gohida qul ozod bo'ladi qachon? Qulga nojoya ish qilinsa. Masalan tamsil bi abdihi deyapti. Qul modomki qul ekan deb turib xohlagancha tasarruf qilmaydi hojasi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Ularga qiynab qo'yadigan ish buyurmanglar dedi. Mabodo qiynaydigan ish buyursanglar o'zingizlar yordam beringlar deyildi. Va hokazo bularni birodaringlar deyildi. O'zingizlar ichgandan ichiringlar, yegandan yediringlar deyildi va hokazo. Lekin shu qulim ekan deb turib uni masalan burnini kesib, quloqini kesib, shuni tamsil degani shu, musla. Quloq burnini kesib shunga o'xshash azobni bersa deylik. Ha desa o'zimni qulim bilganimni qilaman desa, shu ozod bo'lib ketadi. Kafforati ozod nima ozod bo'lib ketishligi. Qul ozod bo'lib ketadi. Mana shu yo'l bilan bo'lsa ham ozod bo'lsa valosi kimga? O'sha hojasiga bo'ladi. Chunki ba'zi qaysi xosha harom yo'l bilan bo'lsa ham lekin o'zi sababchi bo'ldi shuni ozod bo'lishiga deydi. Aw a'taqahu fi kaffara deyapti. Yoki kafforat masalan qasamni buzib qo'ydi, kafforat berish kerak bo'lib qul ozod qildi deylik. Yoki zihorda qul ozod qildi. Shu kafforat sababli ozod qilsa ham valosi kimga bo'ladi? Madom shu sababchi bo'ldi, o'sha kishiga valo bo'ladi. Yoki zakotda masalan qul ozod qilish va fir riqob zakot beriladigan nimalardan bittasi, 8 toifani bittasi muqotob bo'lgan qullarni ozod qilish, o'sha egasiga berib turib qul ozod qilish. Shu zakotingizdan berib ozod qildingizmi, valosi sizga bo'ladi. Muammo yo'q, bu ham bo'ladi deyapti. Aw taqarruban yoki Alloh uchun Allohga yaqin bo'laydi, bitta qulni ozod qildingiz. Shu qul ozod qilishdagi fazilatlarni eshitib, masalan, qul ozod qilsa shu yo'l bilan sababchi bo'ldingizmi ozod bo'lishiga, valosi sizga bo'ladi. Aw bi kitoba yoki kitobat qilish bilan hojasi kitobat qildi. Bir yilda masalan har oyda 1000 so'mdan 12 ming so'm olib kelib bersang ozodsan dedi. Haqiqatda ishlab olib kelib berdi. Bo'ldi ozod bo'ladi. Aw nahvihi falwala'u lahu la yu'awadu. Demak mana shu o'rinlarda hammasida valo o'sha kishiga kim sababchi bo'lsa shunga bo'ladi. La yu'awadu anhu degani bo'ldi. Valo unga bo'lgandan keyin endi uni evaziga boshqa narsa olib bo'lmaydi. Ya'ni uni sotib, hiba qilib nima qilib bo'lmaydi. Xuddi qarindoshlikni, nasabni qanday sotib bo'lmagandik. Bo'ldi, valo sobit bo'lgandan keyin la yu'awadu anhu uni evaziga boshqa narsa olib almashtirib bo'lmaydi. Va la yahabuhu uni hiba qilib bo'lmaydi. Li'annahu kama taqaddama luhmatun ka luhmatin nasab. Chunki bu nasabga o'xshash bir qarindoshlik, hukmiy qarindoshlik dedik-ku, shu yaqinlik. Va laysa hada minhu sallallohu alayhi va sallam as-saj'i va at-takalluf. Endi e'tibor bering. Hadisda nima deyildi? Wa in kana 100 shart degandan keyin qadoullohi ahq shartullohi awthaq innamal wala'u liman a'taq va turib oxir hammasi bir xil qofiya bilan zikr qilinyapti. Mana bu saj' qofiya bu takalluf bobidan emas. Ya'ni ataylab shuni qasd qilmaganlar Nabiy sallallohu alayhi vasallam fa innahu la yasja' deyapti. Odatda bu qofiyalarni bir-biriga muvofiq qilib gapirmaydilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam va laysa bi sha'ir shoiron bo'lmaganlar va lakin tawalat hadi thalath al faqarat ittifaqan lekin bu uchta jumla ittifoqo nima qofiyalar bir-biriga to'g'ri kelib qolgan oxiri hammasi qof bilan tugashligi qofiyalar bir-biriga to'g'ri kelib qolishligi ittifoqo bo'lgan deyapti la ala vachi ta'ammuq ta'ammuq bobidan emas ya'ni takalluf bobidan emas ammo takalluf qilish bu yaxshi emas deyishadi ulamolar duolarda masalan ko'p uchraydi bu shu qofiyalarni bir-biriga to'g'rilab duo qiladi. Mana bu yaxshi emas deyishadi ulamolar. Duoni asl Alloh taologa yolvarib so'rashlik, hojatingizni so'rashlikning o'rniga duoni lafzlarini chiroyli qilib, qofiyalarni bir-biriga to'g'rilab duo qilish asosiy e'tibor shunga qaratilib qolinadi masalan. Va fil hadis fawaidu adida demak hadisda olinadigan bir qancha foydalar bor. Minha mashru'iyatul kitoba shulardan biri kitobat joizligi, ya'ni hojasi o'zini quli bilan kitobat qilib kelishuv qilib, ya'ni qul o'zini hojasidan ozod qilishga ma'lum bir mablag' evaziga kelishib olishligi joizligi, minha annaha muajjala va bu kitob bu kitobat nasiya bo'lish kerakligi, shu paytda o'zida bera olmaydi, albatta nasiya bo'ladi. Nasiya bo'lish kerakligi degandan
ulamolar yana nimaga dalil olishgan? Mana shu hadisdan. Demak, bay'ut taqsid, taqsid savdosi joiz deb mana shu hadisdan olishgan. Chunki odatda mana hozir Oysha onamizning hadisida 9 o'qiyani har yilda bitta o'qiyadan beraman dedi. Demak, nasiyaga mashinani sotib, har oyda palonchadan berasan deb turib, naqd sotiladigan narxdan ozgina oshirib turib, bo'lib-bo'lib berasan desa joiz bo'ladi deb dalillardan bittasi mana shu hadisda ham zikr qilishgan. Chunki bo'lib-bo'lib berishlik mana shu kitobat bilan kelishilgan qullar bo'lib-bo'lib beradi, shunda kelgan. Bu ham xuddi shunga o'xshaydi. Undan qaytargan biror narsa yo'q deydi. Bu narsa joiz deydi. Faqat sharti nima? Shartlar bor. Endi shartlardan biri o'sha masalan 12 oyda berasan, 10 minglik narsani 12 ming, 13 ming qilib masalan 1 yilda berasan deydi. Har oyda falonchadan. Lekin sharti mabodo o'tib ketib qolsa yana oshib boraveradi desa mana bu shu shart turib bo'ladi. Ya'ni 1 yilda to'lab bo'lishing kerak bo'lgan narsani 1 yilda to'lamasdan 13-chi oyga o'tib ketib qolsa, 14-chi oyga o'tib ketib qolsa yana o'sha peniya deydi yoki shtrafi bor, uni jarimasi bor, ya'ni oshadi desa, narxi oshadi desa bu endi harom bo'ladi. Mana shu sharti bo'lmasa aslida bu joiz, ya'ni naqd 10 ming, nasiyaga olsang 12 ming deb sotishda muammo yo'q. Modomiki shu 12 oydan keyin ham o'tib ketib qolsa yoki kelishilgan muddatdan keyin o'tib ketsa, yana qo'shimcha qo'shiladi, deyilmasa bunda muammo yo'q. Joiz bu. Aminha anna la yasihhu shartul wala li ghayril mu'tiq hadisdan olinadigan foydalardan biri ozod qiluvchidan boshqa shaxsga valoni shart qilish joiz emas ekan. Va kadalika la yasihhu kullu shartin khalafa kitobulloh. Xuddi shunday Allohning kitobiga xilof bo'lgan har qanday shartni qo'yish ham sahih emas ekan. Va minha anna man alima bi adami sihhatihi va ishtaratahu fa innahu la yasihhu va la yufa lahu bihi va la khiyara lahu va amma man jahila va fata gharaduhu falahu al-khiyaru. Shartni sahih emasligini bilib turib shart qo'ysa, bu shart sahih emas dedik. Ha? Bo'ldi, sahih bo'lmaydi va u shart unga vafo qilinmaydi va unga xiyor ham yo'q deyapti. Ammo kim o'zini qo'ygan sharti shariatga xilofligini bilmasa va fata gharaduhu degani o'zini ko'zlagan maqsadiga yetisha olmasa, unda unga xiyor beriladi deyapti. Mana misol keltirsak bo'ladi. To'g'ri, bu hadisdan olinyapti, endi boshqa misol solish kerakmi? To'g'ri, shuni hozir bilmagan bo'lsa, ayni shuni shu misolni shunchun bitta shayx masalan zohir bular bilgan dedi. Qo'ygan sharti shariatga xilofligini bilib qo'yishdi. Shunchun e'tiborga olmadi. Bo'ldi, mayli sizlarga bo'la qolsin deb olindi. Shuni endi bilmay qilgan bo'lsa aslida nima? Biz buni bilmay qo'ygan ekanmiz. Endi fata gharaduhu, bu asli balo bizga bo'lsin deb sotuvdi. Shu maqsadiga erishmadi. Nima qilsa bo'ladi endi? Xiyor beriladi. Bo'ldi, biz savdoni buzamiz. Mana pulinglar o'zimizga qaytib beriladi deyishga haqqi bor. Xullas, buni endi hozir ayni misol ko'p, masalan, shariatga zid bo'lgan shartlar, masalan, hozir nimani misol keltirsak bo'ladi? Shariatga zid bo'lgan shart. Savdogarlar yo'qmi? Shariatga xilof bo'lgan shartlar qo'yib yurgan savdogarlar. Voqelikdan misol keltirsa. Yo, shart emas. Hozir shuni bilgan bo'lsa bu, bilmagan bo'lsa bu deb keltiriladi o'sha bitta misolni o'zi. Ha, o'sha yaxshi misol. Masalan, shuni keltirsak, shuni nima qilsak? Masalan, nasiyaga olyapti. Nasiyaga olyapti. 6 oyda bo'lib beraman dedi. Bir mashinani nasiyaga oldi. 6 oyda bo'lib beraman dedi. Lekin baki kelishuvda 6 oydan o'tib ketsa yana to'lov bor degan shart nima bor? Shart bor deylik. Shuni endi masalan ikkinchi taraf sotayotgan odam bilib turib sotsa, shuni joiz emasligini, shu shartni joiz emas ekanligini bilib turib sotsa, endi bu qizig'i sotib olayotgan odam ham xato ish qilayotgan bo'ladi albatta. Hozir sotib olayotgan odam nimaga tushmaydigan bir misol keltirish kerakda. Hozir bu ikkalasiga ham haromda, uni sotish harom bo'lsa, buni sotib olishi ham harom, o'sha qo'l qo'yib. Xullas, bu endi masalan olayotgan narsasi, masalan deylik qo'g'irchoq olyapti deylik yoki bir narsa olyotib, shuni aytadigan bo'lsin desa, shart qo'ysa deylik. Keyin shu sharti sotib olayotgan narsasida shu narsa bo'lsin desa-yu, keyin bo'lmay qolsa, illoki shuni olasan deyiladimi? Shu o'zi qo'yayotgan sharti haromligini bilib turib qo'ygan bo'lsa,
bo'ldi bo'pti deysizu o'sha shuni aytmaydiganini ham berasiz degin pulini olaverasiz ha desam sharting botil deysiz sharting botil deysiz o'zi bilib turib nima qilgansan qo'ygansan shartni joiz emasligini bilib turib qo'ygansan deyilsa lekin endi bilmagan bo'lsa vafata g'araduhu degani o'sha aslida bu ashula aytadigan olishlik bilan ma'lum bir maqsad uchun olyapti hozir bo'lmasa kerak emas menga maqsadi ro'yobga chiqmadi bilmagan bo'lsa unda qayta berib pulimni ber deyishga haqqi bor shunga o'xshaganroq ya'ni endi boshqa mabodo nimalar hozir xayolimga kelmayapti mana shunga o'xshagan bir misolni keltirsa bo'ladi nima deysiz shunday ya'ni kelishganmiz desa hozir bay'ut tasrif deb qo'yishadi arablarda borib tovarini kimdandir oladi bo'pti seni mana shu narsalaringni olaman dedi men boshqaga sotish uchun olyapti o'tgani o'tdi o'tmaganini qaytib olib kelib beraman degan shartni qo'yadi 100 ta olyapti masalan 100 donasini olyapti 100 dona kitob olyapti men uni olib borib bolalarga sotaman deyapti kitobi yo'qlar kelib olgani oladi hammasi o'tsa o'tib ketdi sotolmay qolganini olib kelib beraman deyapti mana shu shart botil bo'lgan shart chunki olgan narsangizni foyda ko'rsangiz ham ziyon ko'rsangiz ham oluvchiga bo'lishi kerak ammo foydasini olib ziyonini qaytib berish bu to'g'ri kelmaydi shuni masalan shart qo'yib olsangiz u ham bu taraf ham ya'ni bo'lib ham masalan sotuvchi taraf bilmadi deylik lekin siz shuni joiz emasligini bilib turib oldingiz deylik mana shu o'rinda nima qilsa bo'ladi sotgan odam hozir chunki sotgan odam ham bu yerda bilib turib sotma deyishimizga to'g'ri keladida bu kelishuv bilan lekin mabodo bilmadi deb faraz qilsak keyin bilsa hukmni masalan olgan odam shuni joiz emasligini bilib turib shartni qo'yyaptimi bo'ldi men endi olmayman senga sotganman sotding ya'ni buni o'tkaza bildingmi hammasini yo'qmi sota bildingmi yo'q undan qaytingiz men qaytib olmayman tovarimni desa haqqi bo'ladi shunda haqqi bo'ladi bilmagan bo'lsa qaytarib berish nima qaytib berib pulimni nima qil desa bo'ladi buni ham bitta misol keltirsa bo'ladi vallohu alam shuni ham misol keltirsak bo'ladi uni haqqi yo'q o'zi bunday qilishga u o'sha olib kelib ishga joylab qo'ygani uchun pul olsin ma'lum bir pul olsin ammo har oyligidan olib turishligi bu shariatga zid shariatga zidligi olayotgan qilgan xizmatiga olayotgan haqqi evazi masalan noma'lum ya'ni hozir bu birodar aytayotgan surat shundayki gohida ishchilarni olib kelib 35 000 dan masalan senga ish topib beramiz deydi aslida o'sha ishni qilayotgan odamga ishxonani nimasi egasi nima beradi 50 000 oylik beradi bu endi o'rtada nima qilyapti ishchi olib kelib turib 35 000 dan nima bor ish bor deb olib kelib ishlatib egasidan 50 000 olib ularga 35 000 berib 15 000 yoniga olyapti mana bu joiz emas harom deyiladi boshdan bosh shu ish topib beraman joylashtirib qo'yaman deb masalan deylik shuni nimalarini qilib dokumentlarini hujjatlarini qilib to'g'irlab boshqa qilib olib kelib hamma nimalarni qilgani uchun masalan birinchi oyligingni berasan yoki mana shuncha berasan desa muammo yo'q ma'lum bir miqdorini kelishsa qilgan xizmatiga yarasha ammo masalan har oyligidan buni endi olib turishligi noma'lum bu masalan qarangda hozir 35 000 bunga berib 15 000 o'zi olib kelib olaversa shu ishchi 2 oydan keyin haydalsa u qilgan xizmatiga qancha olgan bo'ladi 2 oylik o'sha 15 000 dan 30 000 olgan bo'ladi deb 10 yil davom etsachi qancha olgan bo'ladi har oyda 15 000 dan qancha olgan bo'ladi bu noma'lumda hozir aniq qilgan xizmatiga aniq bir narsa olayotgani yo'q noma'lum ko'p ishlasa ko'proq oladi oz ishlasa oz oladi va hokazo mana bu joiz emas bitta narxga kelishib qilgan xizmatiga mana shuncha berasan desin shuni masalan shu shart bilan kelgan bo'lsa keyin bilib qolsa san bermay qo'ysa bo'ladimi desa vallohu alam ishkali yo'q bermay qo'ysa haqqi bor faqat nimaga kelishadi o'sha oldingi kelishib bergani uchun odatda qancha haq oladi o'sha haqqa bir kelishib olib turib o'sha narsa berilsa bo'ldi vallohu alam subhanakallohumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk abu hanifaning shunday deyayotganligini eshitdim deydi abu hamza agar nabiy sollallohu alayhi vasallamdan sahih isnod bilan hadis keladigan bo'lsa uni olamiz deyapti undan tashqariga chiqmaymiz deyapti alloh taoloni qiyomatda mo'minlar ko'rishi haqidagi hadisga nima deysiz deb imom shofiydan so'ragan paytda
har qanday hadis rasulullohdan agar sahih kelsa deyapti, shu hadisdagi bor narsani aytaman va illam yablug'ni, agar menga yetib kelmagan bo'lsa ham, madom hadis sahihmi, shu hadisdagi narsani men aytaman deyapti.